Barchangizga assalomu alaykum. Bilamizki, hozirda mevalarning juda ko'p navlari mavjud. Hammaga ham mazali, sersuv mevalar yoqsa kerak. Lekin hech o'ylab ko'rganmisiz, eng qimmat mevalar qaysilar ekan deb. Bugungi sonimizda sizga juda mazali va shu bilan birga anchagina qimmat turadigan 10 ta mevani taqdim etamiz. Agar siz mazali mevalarni juda ham sevsangiz, bu videoyimizga bir dona like bosishingizni so'rab qolardim. Demak, sizlar bilan Usfact barchangizga yoqimli tomosha tilagan holda videoyimizni boshladik. Dunyodagi eng qimmat mevalarning 10-qatorini lotus holatida o'tirgan Buddha shaklidagi nok egallagan. Meva Xitoyning Xebey viloyatidan bo'lgan fermer tomonidan patentlangan. Bir nokning narxi uning 10 ta eng yaxshi raqibidan ancha past, biroq afsonalarga ko'ra meva boqiylikni ta'minlar ekan. Noklar bunday hajmga keltirish uchun daraxt shoxidagi noklarga qolib kiygiziladi. Kerakli hajmga yetganda Buddha shaklini yaratadi. Bunday nokning bir donasi $9 tashkil etadi. Sekai Ichi nomi dunyodagi eng yaxshi degan ma'noni anglatadi. Ushbu olma 1-marta Yaponiyada 1974-yilda paydo bo'lgan. Rang va ta'm jihatidan bu olma boshqa olmalardan farq qilmaydi, ammo ularning vazni va hajmi haqiqatdan ham kattadir. Bundan tashqari ular sotilmasdan oldin asal bilan yuviladi. Ushbu olmaning bittasini narxi $12 tashkil etadi. Citrus Decapon. Bu mandarin va apelsinning kombinatsiyasidir. 1-marta bunday sitrus meva 1972-yilda olingan. Ushbu mevalar shirin ta'mi uchun juda qadrlanadi. Ko'pgina mutaxassislar hatto ularni dunyodagi eng yaxshi sitrus mevalar deb bilishadi. Ushbu sitrus mevalari har birida 6-tadan mevalar joylashtirilgan qadoqlarda sotiladi. Bunday qadoqning bittasi $80 tashkil etadi. Bunday qulupnaylarning har bir donasi alohida standartga muvofiq tanlanadi. U ideal rangga va mukammal shaklga ega bo'lishi kerak. Qulupnay 12 tadan qilib taxlangan qadoqlarda sotiladi va har bir qadoq $85 turadi. Quadrat tarvuzni yaratish g'oyasi 2014-yilda Yaponiyada paydo bo'lgan. Hozirda siz bunday tarvuzlarni dunyoning deyarli istalgan burchagidan sotib olishingiz mumkin. Bunday tarvuzlarning kvadrat shakldaligini sabablaridan biri uni eksport uchun qulaylik keltirishidir. Tarvuzlarni kvadrat shaklga keltirish uchun uni shunday shakldagi qolipga joylashtiriladi va tarvuz o'sib shunday shaklga ega bo'ladi. Bunday tarvuzlarning donasini $800 sotib olishingiz mumkin. Buyuk Britaniyaning Cornwall shahri xuddi shunday ananaslar o'sadigan joydir. Bular Yevropada yetishtiriladigan yagona ananas turidir. O'sish uchun ko'p kuch va vaqt talab etiladi. Shuning uchun bu ananas $1500 turadi. Bunday mangoning bittasini narxi $3000 bo'lishi mumkin. Bu mangoning noyob turi bo'lib, u shirin ta'mga ega va o'stirilganda alohida g'amxo'rligini talab qiladi. Har yili 1-mangoning hosillari kimoshdi savdosida sotiladi. Rekord summa $3000 bo'lishi mumkin.
Yaponiya yana 8400 dollarini tashkil etadigan g'ayrioddiy mevalarni yaratuvchisiga aylandi. Ushbu uzum 2008-yildan beri yetishtirilmoqda. Bu dunyodagi eng qimmat uzumdir. Uzumning donalari juda kattadir. Ularning har biri stol tennisi to'pining o'lchamiga to'g'ri keladi. Bu qora rangli tarvuzning og'irligi 11 kilogrammgacha yetadi. Biroq bu tarvuz odatdagilardan ko'ra shirinroqdir. Har yili atigi 10 ming tarvuz Yaponiyaning Hokkaido orolida yetishtiriladi. Ularning har biri 6100 dollarni tashkil etadi. Ushbu juda mazali qovunlar yana Yaponiya va yana Hokkaido orolida yetishtiriladi. Ushbu qovun Hokkaidoda o'sadigan ikkita qovun navining duragayidir. Yaponiyada bunday qovunlarni sovg'a sifatida ham berishadi. Bu juda yuqori hurmat va minnatdorchilikning belgisi hisoblanadi. To'g'ri, jamiyatning ma'lum bir qatlami bunga qodir emas, ya'ni sovg'a qilishga. Bu ajablanarli emas, chunki bitta qovunning narxi, tasavvur qiling, 30 ming dollargacha baholanadi. Bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetib borar ekan. Yoqgan bo'lsa like bosing, kanalga esa albatta obuna bo'ling. Kommentariyada o'zingizni qiziqarli va aqlli fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Hali bundanda qiziqarli videolarimiz oldinda deya, keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolaman.